kimlargadir yoki kimningdir oilasini va kelib chiqishini muhokama etish bizning ishimiz emas. Hozirgi gaplarimiz uchun muxlislarimizdan oldindan uzr so'ragan holda shu ma'lumotni keltiramiz. Biroq bu fakt. Angliyada tug'ilgan chaqaloqdan har 10tadan birisi ajralgan oilada yoki otasiz dunyoga kelarkan. Bu esa o'z navbatida e'tibor bering sotsiolog va psixologlarning fikricha jamiyatda nimadandir norozi insonlar safini, aniqrog'i hamma narsadan norozi odamlarning ko'payishiga, to'liq versiyasi esa voyaga yetishiga sabab bo'lar ekan. Mutaxassislarning tadqiqoti shuni ko'rsatadiki, bu fakt tushuning. Ajralishgan oilada voyaga yetgan bola yoki qizaloq bilan ota-onasi bilan birga yashayotgan oilada ulg'aygan farzandlarning o'rtasida fikrlash bobida, dunyoqarash bobida tubdan farq bo'lar ekan. Ota-onasidan yoki onasidan ayro o'sgan va tarbiya olgan farzand fe'l-atvorida nafrat va qattiqqo'llik tuyg'usi yuqori, kerak bo'lsa eng yuqori darajada bo'lar ekan. Shunga o'xshash oila va oilalar haqidagi turfa ma'lumotlar bilan Turfa olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizni qozonishga harakat qiladi. Marhamat, tomosha qiling. Har 27 ta amerikalik farzanddan bittasi onasini, otasini sevmasligini va boshqa birovda ko'ngli borligini bilarkan. Bu sonlarning kundan-kun oshib borayotganligi butun dunyo ruhshunoslarini xavotirga sabab bo'lmoqda. Sababi bu bolalar voyaga yetgandan keyin qanday yo'lni tanlashi yonidagi ota-ona bag'rida o'sgan farzandlarning sa'yi harakatiga bog'liq bo'larkan. Shuning uchun ham qush uyasida ko'rganini qiladi deb bejizga aytishmaydi. Yevropadagi farzandlar ota-onasi borligi haqida statistik ma'lumotlarga ko'ra 29 yoshda umuman unutarkan. Yaxshiyam bu yosh O'rta Osiyo sharoitida esda tuting 47 yoshni tashkil etarkan. Yevropada farzandlar o'z ota-onalaridan erta alohida yashab boshlagandan keyin ularning aksariyat qismi kerakli qaror tanlashda qiynalib, maslahatni ko'chadan qidirarkan. O'rta Osiyo sharoitida esa eng qiyin vaziyatda ham ota-onani o'rni va maslahati qolaversa, farzand hayotidagi o'rni o'rtacha 47 yoshgacha davom etarkan. Bu esa alohida ta'kidlash lozimki, farzandlarning hayotidagi eng to'g'ri qaror qabul qilinishi bilan izohlanadi. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi yosh oilali otalar, ya'ni endigina farzandli bo'lgan otalar o'z farzandi bilan bir haftada 4,5 soatgina birga bo'lar ekan. Yevropada esa e'tibor bering, bundan 2 soat kam. Aniqrog'i farzandi 3 yoshga to'lgungacha otalar o'z farzandiga haftasiga 2,5 soatgina vaqt ajratar ekan. Bu esa ruhshunoslarning fikriga ko'ra kechirib bo'lmas gunoh. E'tibor bering, O'rta Osiyoda bu ko'rsatkich, ya'ni ota o'z farzandi bilan to 3 yoshgacha har haftada emas, har kuni kamida 2 soat ajratishi bilan izohlanar ekan. Bu esa yana aytamiz, o'z navbatida farzandning o'z ota-onasiga oldingi ma'lumotda aytganimizdek, kamida 47 yoshgacha hurmati bilan izohlanadi. Yana statistikaga murojaat qilamiz. O'z qonunlarini boshqa mamlakatlarga oldin qabul qilingani bilan ko'z-ko'z qiladigan Amerika Qo'shma Shtatlarida farzandlar o'z ota-onalariga qo'l ko'tarishni bir tasavvur qilib ko'ring. O'tish davrida, ya'ni 14 yoshida boshlar ekan. Bu davlatda bu hodisa esa yugurib kaltaklangan ota-onaning politsiyaga qo'ng'iroq qilishi bilan xulosalanar ekan. Yevropada esa bu holat sal keyinroq, ya'ni farzandlarning o'z ota-onasiga qo'l ko'tarishi 17 yoshida boshlanar ekan. Endi faktni keltirsak, bizdan ranjimassiz. O'rta Osiyoda bu holat nafaqat yosh bilan, balki umuman qayd etilmas ekan. To'g'ri, bo'lgan bo'lishi mumkin, ammo bu mingdan emas, shuning 100 mingdan bir farzanddagina bo'lishi mumkin. Bu esa statistikaga kirmaydi. Demak, tarbiya bobida tarixiy o'tmishdan olib qaraganda ham O'rta Osiyo yer yuzining boshqa qit'alaridan oldinda. Endi ajrashishlar to'g'risida biz hozirgi davrimizdagi aniq faktlarni keltira olmaymiz. Sababi bu faktlarni nafaqat biz, balki hech kim hozir keltira olmaydi. Hozirgi tuzilayotgan nikohlar oldingi davrlarga qaraganda umuman yengil hayot tarafdorlari tomonidan tuzilayotganga o'xshaydi. Buni esa e'tibor bering, mobil telefon va internetning turli qo'shtirnoq ichidagi saytlar orqali zamondoshlarimiz ham hayot shunday bo'lar ekan degan fikrni aqlli ongiga singdirib
bildirishdan keyin paydo bo'lgan harakat deb bemalol aytishimiz mumkin. Sababki, olma olmadan rang oladi. Boshqa mamlakatdagi ajralishlar yoki oilaning sababsiz buzilishi ham boshqa yoki qo'shni xalqlarga ta'sir qilyapti. Misol qilib keltirishimiz mumkin. Xiyonat bobida O'rta Osiyo xalqlarida to 20-asrning so'ngiga qadar umuman gap-so'z bo'lgan emas. Biroq bu mavzu hozirgi kunda har qadamda emas, ammo ishonch bilan aytish mumkinki, 10 mingdan bir oilada kuzatilmoqda. Bu ham o'z navbatida oilalarning buzilib ketishiga tabiiy bir omil bo'lib xizmat qilmoqda. Biz bu safargi videoroligimiz so'ngida sizdan faqat like bosishni so'raymiz. Mavzuni davomini Xudo xohlasa albatta ko'rasiz. Turfa olamni kuzatishda davom eting.